O'zbekiston xalq artisti Obid Yunusovni tanimagan odam bo'lmasa kerak. Aktyor Obid Yunusov ijro etgan qaysi rolni bilasiz deganda esa birinchi eslaydiganimiz o'sha mashhur Parvona spektakli. Bu spektakl hozir teatr sahnalarida ijro etilmayotgan bo'lishi mumkin, lekin undagi jumlalar doim eslanadi. Masalan, O'tkurining dilni yayratadigan ham, tilni sayratadigan ham pul degan gaplari har zamonga to'g'ri keladi. Tilni sayratadigan ham dilni yayratadigan ham, oilaga totuvlik, maza qilizadigan ham, gina gudura, janjal, g'allani uchandashyapti. Pul topish yo'lini axtarish kerak. Pul, pul, pul. Har bir davlatning o'z pul birligi bor. Masalan, Qozog'istonda tenge, Tojikistonda somoni, O'zbekistonda esa so'm. Lekin pul birligi tenge bo'ladimi yoki so'm? Ko'pchilik pulni dollar deyadi. Chunki milliy valyuta qadrsizlanib boradi deb hisoblaydi odamlar. Xo'sh, tilni sayratib, dilni yayratadigan o'zbek so'mi haqiqatan ham qadrsizlanib boryaptimi? Dollar kursining jadallik bilan oshib borayotgani, so'mning qadrsizlanayotganiga sabab nima? Buni qarangki, haqiqatan ham O'zbekiston milliy valyutasi kursi kundan-kunga tushib, dollarga nisbatan qiymati pasayib bormoqda. O'tgan haftada dollar kursi rekord darajada ko'tarilib, 12600 so'mdan oshib ketdi. Bir yil ichida esa so'm 9.7% ga qadrsizlandi. So'm ilk bor muomalaga chiqarilgan vaqtda 1994-yil 1-iyul kuni uning qiymati 1 dollarga nisbatan 7 so'mni tashkil etgandi. O'sha vaqtda umumiy inflyatsiya ko'rsatkichi 1280%dan yuqori bo'lgan. Bu yangi valyuta so'mga o'z ta'sirini ko'rsatdi va 2-iyul kuni birjada 1 dollar 12 so'mga baholandi. Shunday qilib, so'm bir kun ichida 71% ga qadrsizlandi. Keyinchalik so'mning kursi quyidagi ko'rinishda tushib bordi. 1995-yilda 1 dollar 25 so'm, 2005-yilda 1000 so'm, 2015-yilda 2430 so'm va 2024-yilga kelib 12382 so'mni tashkil qilmoqda. Guvohi bo'lganingizdek, so'm qadrsizlanishda davom etyapti. Xo'sh, nega valyuta qadrsizlanadi? Albatta, buning bir nechta sabablari bor. Birinchi sabab bu inflyatsiya. O'zbekiston mustaqillikka erishgandan buyon kuchli inflyatsiya bilan kurashib kelmoqda. 1991-yilda 90.7%, 1992-yilda 712%, 1993-yilda 1078%lik inflyatsiya kuzatilgan. Ya'ni pul bor, lekin bozorda tovar yo'q. Hatto taqchillik tufayli hukumat zaruriy oziq-ovqat mahsulotlarini sotishda cheklov o'rnatishga majbur bo'lgan. 1992-yilning yanvaridan iste'mol bozorini himoyalash maqsadida bir martalik kuponlar bosib chiqarilgan. 1994-yilda O'zbekiston hukumati Xalqaro valyuta jamg'armasining qarshiligiga qaramay, Markaziy bankning krediti orqali valyuta chop etishni boshlagan. O'shanda so'm ilk bor bosib chiqarilgan vaqtda O'zbekistondagi inflyatsiya ko'rsatkichi 1280%dan oshib ketgan edi. Bu esa so'mning qisqa vaqt ichida qadrsizlanishiga olib keldi. Xalqaro oziq-ovqat siyosati ilmiy tadqiqot instituti katta ilmiy xodimi Komiljon Akromov iqtisodchi Behzod Hoshimovga bergan intervyusida hukumatning bu qarori katta xato bo'lganini aytadi. Pul xalqaro valyuta jamg'armasining tavsiyalarini eshitmasdan chop etilgan eng yomon yechim tanlangan. Iqtisodiyotga katta miqdorda ta'minlanmagan pul massasi kirib kelgan. U pul aylanib-aylanib yo'lini topib valyuta bozoriga kirgan. Bir tomondan valyuta tushumlari pasayib ketgan oltin va paxta narxi tushib ketgandi. Ikkinchi tomondan valyuta bozoriga katta miqdorda so'm kirib kelgan. Ya'ni ikki tomonlama shok kuzatilgan. Oxiri konvertatsiyani yopishga majbur bo'lishgan. Kursning keskin tushishiga qo'yib berish yana bir boshqacha yechim bo'lardi. Menimcha shu to'g'riroq, lekin qiyin yechim bo'lardi. 2024-yil inflyatsion ko'rsatkich pasayishi bilan boshlandi. Hozirda umumiy inflyatsiya 8%dan pastga tushdi, lekin bu so'mning barqarorlashishiga yordam bermayapti. Pulning qadrsizlanishiga ikkinchi katta sabab bu eksportning importdan yuqoriligi. O'zbekiston tashqi savdo balansi minusga kirib bormoqda. 2018-yilda eksport importdan 5.2 milliard dollarga ko'p bo'lgan bo'lsa, 2023-yilga kelib tashqi savdo qariyb -14 milliard dollarni tashkil etdi. Qachonki davlatda xorijdan olib kelinayotgan mahsulot hajmi yuqori bo'lib, xorijga sotilayotgan mahsulot hajmi kam bo'lsa, bu valyuta kursi qadrsizlanishiga olib keladi. Pulning qadrsizlanishiga yana bir sabab bu davlat budjetining taqchilligidir. Davlat xarajatlarining daromadidan ko'payib ketishi, yuqori inflyatsiya darajasi hamda yuqori tashqi qarz inqirozi kabi jiddiy muammolarni keltirib chiqarishi mumkin. 2023-yilda O'zbekistonning budjet kamomati rejadagidan oshib ketib, 59 trillion so'mni tashkil qilgan. Aslida 2023-yilda budjetda profitsit bo'lishi kutilgan edi, lekin hukumat hech qachon taqchillik chegarasini
ushlab tura olmagan. Davlat qarzi esa qariyb 35 milliard dollarga yetdi. O'tgan yilgi byudjet defitsiti tashqi qarzlar hisobiga yopildi. Aynan mana shu omillar byudjet taqchilligi, tashqi qarz, importning eksportdan yuqoriligi so'mning qadrsizlanishida eng muhim rol o'ynamoqda. Ha, aytgancha, pulning qadrsizlanishiga konvertatsiyaning qayta ochilishi ham sabab bo'ldi. 2017-yilgacha tadbirkorlar joriy hisob raqamida pul bo'lishiga qaramay, birjada dollar sotib ola olmasdi. Ular xorijdan investitsiya ham, asbob-uskunalar ham olib kela olmay qiynaldi. Bu orqali tadbirkorlar ichki bozorni tovar bilan to'ldirish imkoniyatidan mahrum qilindi. Konvertatsiya muammosi bo'lmaganda O'zbekistonning ichki bozori tovar bilan to'lar edi, ham eksport hajmi ham oshardi. O'zbekiston hukumati 1996-yilda so'm qiymati tushib ketishining oldini olish maqsadida konvertatsiyani yopib qo'ydi. Bu esa mamlakat iqtisodiyotiga juda yomon ta'sir ko'rsatdi. 2017-yilning 5-sentyabr kuni O'zbekistonda rasman konvertatsiyani ochilishi bilan dollar kursi birdaniga 3889 so'm 65 tiyinga oshib 8100 so'mga yetdi. Hozir valyutalar kursi talab va taklif qonuni asosida Markaziy bank tomonidan belgilanadi. Dollar sotib olishga talab qancha ko'paysa, uning qadri shunchalik oshadi. Iqtisod fanlari doktori professor To'lqin Boboqulovning so'zlariga ko'ra, dollar kursi 2024-yilning oxirigacha 14 ming so'mga yetishi mumkin. Bankdan dollar sotib olishga aholi orasida talabning oshayotgani, o'tgan yilda davlat xarajatlari maksimal darajada bo'lgani, ortib borayotgan tashqi qarz miqdori dollarning 14 ming so'mgacha ko'tarilishiga olib keladi. Xo'sh, sizning fikringiz qanday? Rostdan ham 2024-yilning oxiriga kelib, dollar kursi 14 ming so'mga yetadimi? Yoki undan ham baland bo'ladimi? Fikringizni izohlarda qoldiring. Qalampirni kuzatishda davom eting.